20 900 dollarga Equinox mashinamiz sotuvga keldi. Ideal holatda, краска lar toza, to'rtta baloni yangi, akkumulyatorlari yangi, motor moylarigacha almashtirilgan, дорожный ruxsati 11 oy, ideal holatda, bitta qo'l haydalgan. Hisob ma'lumot, yurgan пробег i 83 ming kilometrda yurgan, halol yurgani, rullari заводской, кожа lari tikilmagan, ideal holatda turibdi. Hisob ma'lumotda Equinox minaman deganlarga yaxshi taklif, minishga tayyor, texnik ruxsat 11 oy, ideal holatdagi Equinox mashinamiz. Mashinamizni yili 2020 yil, eski выпуска, полный рестайлинг qilib qo'yilgan, 2022 qilib, original narsalar qo'yilgan, diskalarigacha рестайлинг, краска si toza, biror joyda aybi nuqsoni yo'q, bemalol tekshirtirib keyin olaverasizlar. Narxiga, xudo xohlasa, shokolad, minishga tayyor mashinamiz. Eski выпуска ni ishqibozlari bor, motori корейский motor bo'ladi bu. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, tepasiga kelib ko'ringlar, xudo xohlasa, mashinamiz ma'qul keladi. E'tiborlaring uchun rahmat.